Ertalab ham bo'ldi-ku. Xo'sh, u aniq maktab. Qani, xo'sh, yangi maktabga ham ko'chib keldik. Endi esa o'zimiz bilan albatta kitob fanlarni, ruchkani va o'zimning dorimni olib borishim kerak. Xo'sh, men o'zim Goldni va bu maktabga u ham yangi kelibdi, ya'ni Leoni chaqirishim kerak. Xo'sh. Taq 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 taq. Gold, chiqyapsanmi? Yo, yana uxlab qoldingmi? Mana chiqyapman. Ha, tezroq chiqqin. Xo'sh. Gold. Mikrofonlar bordi. Bugun fizika, matematika, ingliz tili va rus tili bor edi. Tezroq bo'lgin, uyingga hozir eshitib kiraman. Hozir. Bo'l tez. Ha, bo'la qol endi. Chiqdi, chiqyapsanmi? Hozir chiqaman. Bo'l tez. Ha, tayyormisan? Ha, Ikkinchi Leon chaqiramizmi? Chaqiraylik. Yur, Leon chaqiramiz. Xo'sh, Leo uyda bo'lsa kerak. Har doim mashq qilgan bo'lsa kerak. Unga aytuvdik. Leo, Leo. Hozir mana chiqyapman. Ha, tezroq chiq. Mana chiqdim. Ketdik, yurlaring. Aytgancha, bugun Gold bugun nima kiygan? Pochta kiygan. Sinam aytuvdik-ku. Qurg'ochalar takoy. Sinam ketdik. Ketdik. Leo, yur. Qayda edi amana? Maktabga tezroq borishga soat qo'yganmidilaring? Vuy, hammang bittadan bu bilan mana ikkalasini ol. Keyin hammang kissangga solib qo'y. Hozir agar kimdir bilib qolsa ko'radi lekin Marko. Ketdik. Ketdik, yur, yur, yur. Ketdik. Maktablaring qani? To'xta. Assalomu alaykum qorovul. Assalomu alaykum, брат, yaxshimisiz? Ha, Soat nima edi, ko'rmadilaringmi? Assalomu alaykum, брат. Va alaykum assalom. Nimaga kech qolyapsiz? Nimaga kech qolyapsizlar? Yo'q, ho, hali vaqt bor ekan. Hamma tezroq kirlang xonangga. Bo'ldi, bo'ldi, брат. Birinchi soat nima edi? Birinchi soat fizika edi, yur. Qani? Так. Bir ko'rchi. Ustoz aytdi ekan. Assalomu alaykum, ustoz, kirsak bo'ladimi? Ha. Qancha vaqt bor, hamma tezroq o'tirlaring joyingga. Assalomu alaykum, kirsam bo'ladimi? O'tir. Bo'ladi, bo'ladi, kiraver. Sal chalg'ib qolibman. Так, hammang kitoblaringni ollaring va 15-betni och. Keyin esa hammang 15-misolda ishlab turlaring. Beshiring yuraman hammangni mazajdan. Menga qara. Sen kimsan o'zingcha maktabga kelib olib o'zingcha aqlli qilishga? Mana zo'rmassan. Gold, gold. Hey, hey, hey. O'zingni bos, uka. Qo'y unda, tinchlik kerak menga. Ey. Bekor o'zingni o'zing ovora qilma. Gold. Basharani buzib qo'y uni. Gold, gold. Ishlaring bo'lmasin, komandan bilan yuraman kerak bo'lsa. Qo'ygin. Xo'p, tularing sanlar. Hay, ahmoqlar. Joyingga tur. Ahmoq. Nima deyapsan? Qo'yib bersam orqa, bishkirangni yoraman. Hammangni. Ey, ey, ey. Nima bo'lyapti? Leo, jim tur. Gold, jim tur. Boshini yorib o'ldiraman, maraz. Nima deyapsan? Bu yoqqa kelchi. Ey, menga qara. Ko'zing yetmishim hozir, maraz biladi. I ustoz. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Labay, ustoz. Sen Gold deganman, mijg'ov. Alo. Bu militsiyami? Tezroq bu yoqqa kelinglar, mana bu yerda bizda o'quvchilar urushyotibdi. Bu yoqqa kelaring, kuchlang. Ko'rsataman. Ketdik. Ustoz, o'tirsak bo'ladimi? Yo'q, yo'qol keling, darsdan uchilangan darsdan chiqib ket. Qasam buzlaring. Chay, darsingizga ham o'zingizga ham. Yopay. Ahmoq hozir o'ldirardi. Qorovul aka, biz просто ruchka olib chiqdik. Nima? Aniqmi? Ha, bo'lmasa magazinga kirlaring. Xo'p, xo'p, брат, siz telefon ko'rib turavering. Ahmoq qorovul bizni yangi kelib turib, maqsad ya bizni yaxshi bilmaydi, ey. Bu yerda ishlamaslik maraz, ochma. Va egasi yo'q. O'tiraman. E, ketdik. Qara. Tezroq uni olamiz narsalarni, qara. Men rejam hozir сразу narsalarni olamizda. Keyin esa o'qiymiz yaxshilab. Lekin bundan keyin unda nima deydi? Bundan dars bo'lgandan keyin ana shu marazni akasiga o'ziga ham qo'shamiz, tushundingmi? Ketib ular bilan tashqariga chiqib kelaylik. Bilan shuni tualetga borib kelaylik. Bor, tezroq borlaring. Okey. Так. Borib keldik ham tualetga. Endi yurlaring. Hali darsga hali 15 minut bor kirishga, chiqishga. Kim birinchi yuradi haqiqatdan ham? Oppa. Men. Aytgancha bu tepa ostida aytishlaricha pul bor ekan. Pulni olgandan keyin hamma narsa olgan narsamizni pulini to'laymiz-da. Hamma qazamiz, qani. Surda. Yaxshi. Parkurlar quroliga baribir. Ah! Maraz. Jonim ketdi. Men ham. Так. Oppa. Hop. Oppa. Gold etan o'chish sen uchun ilojsiz. Oppa, men birinchi ketyapman. Aha. Ketdi. Tushsang ham o'zing ham oyog'ing sinadi ya. Yaxshi. Leo qochib. Yaxshi. Tezroq chiqlaring. Rossiyaga ketdi. Salomatlar keldi. O'ta, men birinchi yo'q, men parkurlar quroli haqiqiy grafman. Bularni olyapman. Shu mayda bolta ham bor ekan. Так, 650 ming so'm. Pul tushyapman. Так, pulni kisimga olay. Ketdik. Oppa. Oh. Ketdik. Yaxshi. Pulni oldingmi? Oldim, pulni oldim. Так, oppa. Qancha ekan? Yaxshi. 650 ming so'm o'yla. Qochib tur, Leo. O, O'zi ham ko'kkidaga o'xshadi, lekin ko'k emas ekan. Ah, bo'ldi, ketdik, yur. Shu bo'ldi. Dars kirishga ham ancha bo'ldi, vaqt bo'ldi. Bu yoqqa katta bittada kamon otaylik, kelaring. O'tgan maktabni ham shunaqa bor edi, kamon ochish bor edi. Так. Kamon otamiz endi. Hamma kamonni olsin. Menga birinchisi. Kamon qani bu yoqda? Kamon men oldim. Так. Mo'ljallab чётко qilibman. Bash yuragini mo'ljallash kerak. Ana shunaqasiga yaktu se. Toshni sanashni bilaman, nima deysizlar? Uchta, o, man mendan u ham bor ekan. Ya 50 ming so'm. 500 ming so'm qani meni? Ya 600 ming so'mim. Voy. Oltitani ko'raychi. Jimgin. Bo'ldi, так, kamonlarda otish mumkin. Hammang kamoningni ol va mo'ljalga ol. Ana o'qib qolmadi ham. To'xtash. Qala o'zingni o'qingni aytma menga. Mana. Bo'ldi, man Ronaldodan ham battar zo'rroqman. Так, xo'sh. Voh, Leo, nima sen hamma o'q otib tashlayapsanmi? Otma. Man o'qlarim bu. Va yaxshi qo'yamiz hamma o'qlarni. Va ketdik, yuring darsga bo'lmasam. Hozir qo'yaman. Dars davom ettiramiz. Urmanglar, Yuring. Leo. Xo'sh. Xo'sh, ketdik, yurlaring. Jiddilar nima qilamiz? Ularning hozir akasini chaqirib kelmasa, indamaymiz. Akani chaqirib kelsa, deymiz. Брат, chiqish bo'ldimi? Chiqish bo'lgancha bo'ldi. Senlar qayerda yuribsanlar? Ikkinchi soat matematika. Yo'q, брат, o'zimiz просто nima qilayotgandik. Bo'l, yuraylik darsga. Matematikami? Let's go. Bo'ldi, xo'sh, darslar ham tugadi. Ketdikmi uyga endi? Ishlamay qolmadimi, yurlaring. Bo'pti, брат, xayrli kech. Maktab vaqtida pul qiling. Ketdik, yurlaring. Bo'pti, брат. Hozir to'xtachi. Olmishib, shuni bitta joyga borib kelay. Yurlaring orqaga. Yomg'ir yog'gani ham chatoq bo'libdi. Da. Keling, shoshilasizlar, toshbaqamisan? Yugur. Mujikday bo'lib. Xo'sh. Bashaning qursin, men tezroq kirib chiqlaring. Men 1 o'rniga kiraman. 2 3 tit. Bolalar bo'ldi, hamma tayyormi? Ha, Hamma bo'ynidan kiyib olgan yana yo'lda uni ko'rganday bo'ldi mana u vurzagunchani. Hamma kiyiming kiy. Bu bunaqa мужик bo'lamiz. Kiy. Так, o'zing bilan qilichingni ham olib. Aka, joni yo'ldan uni pulni to'lab ketish kerak. 600 ming yur. 6 ming to'laymiz va ketamiz. Yurib. Мужик miz biz такой pichoqchalar bilan. Andan vurzagan Men yuribdi. bo'lib ketyapman. Bo'la, nima asta yuribsan, yugurgan мужик ka o'xshab. Keyin mana bu yoqqa pul solib qo'yaylik. Так, 600 ming so'm aytganlaridek. Yurchi. Necha ming qoldi? Bir so'm qolmadi. 50 ming nima? Ana, yurdingimcha. Jimchi, jimchi. Ha, kene, menga qara. Sen menga o'zingcha men asam buzgan bilding. Akang o'zi gaplashib qo'ying. O, mirrezlar. Keyin ham o'z menga kelib bir bilan qilib qo'yaman. Nima? Tezroq mani kechirim so'ra. Nima? Nima u? Nima u? Nima? Ma. Kirlar ichkariga buyoqqa. Ma. Chiqdim. Yurdik. Ket yurlaring. Bu bitta yotdi. Ketdik yur. Yurdik. Nega yomon kalta yedik-u? Voy, ekan akasi bor ekan. Qani? Let's go. Ketdik. Bu yoqqa, bu yoqqa. O, nima bo'lyapti? Ma. Yordam berlaring. Qoldiruvchi dori bormi?